Ronaldo Junior otasi Cristiano Ronaldoni bitta sabab tufayli yaxshi ko'rmaydi. Bu haqda eshitsangiz hayratda qolasiz. Agar kanalimizni kuzatib bormasangiz, bizni yana ko'rish ehtimolingiz juda kam. Lekin obuna bo'lgan bo'lsangiz tabriklaymiz. Bu yog'iga har kuni yangi bilimlarga ega bo'lasiz. Junior An-Nasr yoshlar jamoasi safida turnir finalida o'ynayotganida uning otasi tribunada o'tirgan edi. Kichik Ronaldo bu o'yinda o'zini umuman ko'rsata olmadi. Uzatmalarda va driblingda doim xato qilaverdi. Buning hammasi otasining qattiq bosimi sababli edi. Cristiano undan juda ko'p narsani talab qilardi. Shu sababli o'g'li erkin harakat qila olmasdi va o'z iqtidorini namoyon eta olmasdi. Bir payt Junior otasi stadionni tark etganini payqadi. Ehtimol Cristiano o'g'lining o'yinidan norozi bo'lgan va aynan shu paytdan boshlab Junior erkinroq o'ynay boshladi. Maydonda yoritdi, dubl qildi va birta golli uzatma berdi. Shu tufayli u jamoasi bilan turnirni yutib oldi. Bu haqda eshitgan Cristiano darhol o'g'liga keldi. Ular orasida kichik janjal yuz berdi. Junior otasiga o'z noroziligini bildirdi. Uning maydonda bo'lishi yaxshi o'ynashga xalaqit qilayotganini aytdi. Bunga javoban Cristiano: "Men sen mendek buyuk bo'lishingni istayman. Shu sababli sendan ko'proqni talab qilaman", deb javob berdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu vaziyatda Ronaldo haqlimi?